Assalomu alaykum, assalomu alaykum, mani singiljonim, mehribonim, chiroyligim, beg'uborim. Tug'ilgan kuningiz, shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Umringiz uzun, rizqingiz butun bo'lsin. Xonadonlaringiz obod bo'lsin. Kuyovim bilan qo'sha qari, baxtli bo'lib, bolalarni rohatidan rohatlanib ko'ring. Kelgan kelinimiz ilmli, bilimli, xizmatingizni, hurmatingizni qiladigan, iboli, hayoli, mehrli qiz deb rosa maqtadingiz. Iloyim, oxirigacha shunaqa bo'lsin. Qizimiz hurmatingizni, xizmatingizni qilsin, ilohim. Biz boramiz, kelinimizni qo'lidan choy ichgani, inshaalloh, Alloh nasib qilsa, boramiz. Beshik to'ylaringizda boramiz. Kelinimga, o'g'lingizga, kuyovim bo'lmish sizni xo'jayiningizga, hamma qondosh qarindoshlaringizga bizni nomimizdan alangalik salomlar Shirin xonim nomidan. Hamda kirib kelayotgan Qo'shaloq bayram ekan, Muqaddasxon, yangi yilingiz muborak bo'lsin. Bunaqangi yoshlarni ko'pini ko'rib yuring. Yoshingizga yosh, kelajakda pensiyangizga pensiya qo'shilsin. Ayollar nimani yaxshi ko'radi? Pulni yaxshi ko'radi. Pulingiz ko'p bo'lsin. Sizni yaxshi ko'raman, Muqaddasxon, jonim, jahonim, mehribonim, beg'uborim, shirin so'zligim, motivatorim. Sizni juda ham hurmat qilaman. Ayni bir xilga qilovlaringiz bo'lmasa, sizni sevaman. Muqaddasxon, o'zingiz yaxshi ayolsiz, beg'uborsiz, chiroylisiz, mehribonsiz. Doim shunaqa mehribon, beg'ubor, chiroyli bo'lib yuring. Sizni men tabriklayman. Yaxshi ko'raman.